Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rangi bo'g'riqib ketgan, ko'zlaridan o't chiqqudek bo'lib, yangasi shaxt bilan kirib keldi. Assalomu alaykum yanga. Charchamay ishlab keldingizmi? Gulshirin o'rnidan turib yangasiga peshvoz chiqdi. Lablari pir-pir uchayotgan yangasi jahl bilan uni turtib ketdi. Yana nima bo'layotganini bilolmay hayron qolgan Gulshirin dovdirab qoldi. Yangasining ishxonasida biror ko'ngilsizlik o'tdimikan? O'ziga kelib olgunicha ko'ziga ko'rinmay turgani ma'qul. U bolalarini yoniga chaqirib, ular bilan oshxonasiga o'tdi. "Jim o'tiringlar. Kelinoyinglarning boshi og'riyapti," dedi. Sho'rlik bolalar ko'zlari moltiragancha jim o'tirishdi. Gulshirin ahyon-ahyonda oshxona derazasidan hovliga ko'z tashlab qo'ydi. Birozdan so'ng akasi ham keldi. Sal o'tmay yangasining baland-baland ovozi eshitila boshladi. Akasi uni bosishga urinar, ammo befoyda edi. Yangasi battar avjiga chiqayotgandi. Gulshirin bugungi janjalga ham o'zi sababchi ekanini ko'ngli sezib, yuragini bir nima g'ijimlagandek bo'ldi. Janjallashayotgan er-xotinning o'rtasiga tushish uchun ular turgan xona tomon yurdi. "Singlingiz nega uydan quvilganini bilasizmi?" Yangasining ovozi uyni tutib ketgandi. "Dadangiz olib bergan o'sha uyda fohishaxona ochib, qo'shmachilik qilarkan. Ovsiniga o'zi mijoz topib berarkan. Bu pismiq singlingiz o'zini qo'y og'zidan chub olmagan qilib ko'rsatib, odamlarning rahmini keltirmoqchi bo'ladi. Uyimni naqsga bostirdi. O'chir ovozingni. Har narsani bilib-bilmay gapiraverasanmi? Singlim haqida bunday dema. Namuncha o'sha singilchangizning yonini olasiz. Sizning o'rningizda boshqa aka bo'lganda bu isnodga chiday olmasdi. Shu bexosiyat singlingizni deb qizlaringizni hech kim so'ramay qo'yadi. Hammasi qo'shmachi ekan deb hamma qo'lini bigiz qilib ko'rsatadi. Yanga bas qiling." Gulshirin chinqirib yubordi. Janjallashayotgan er-xotin uning kirib kelganini sezmay qolishgandi. "Bas qiling yanga." Qaqshadi Gulshirin. "Uyingizdan ketishimni istayotgan bo'lsangiz shundoq ham ketaman. Lekin tuhmat qilmang. Xudodan qo'rqing yanga." "Tuhmat qilayotganim yo'q. Shaharda hammaning og'zida shu gap. Kimsan? Umarning singlisi qo'shmachi ekan. Qaynonasi bilan eri shuning uchun uydan haydab yuborgan ekan deb gapiryapti hamma. Shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. Beayb bo'lsangiz eringiz nega orqangizdan kelmaydi? Sizga o'xshab oyog'i bilan emas, tili bilan yuradiganlar ham yo'ldan ozdiradi. Ham g'arlik, ham peshgirlik ekanda." Battar ovozi balandladi yangasining. "Endi qanday qilib bosh ko'tarib yuramiz? Sharmanda, o'chir ovozingni." Umar chidab tura olmadi. Xotinining yuziga tarsaki tushirib yubordi. "Aka kerakmas." Akasining qo'liga yopishdi Gulshirin. "Meni deb yangam bilan yaxshi yomon bo'lmang." "Ilon!" alamdan qichqirdi yangasi. "O'zingning ro'zg'oring buzilgani yetmaganday, menikini ham to'zg'itmoqchimisan? Senga uyimdan joy berib shunga loyiq bo'ldimmi hali? Yo'qol uyimdan. Haydamasangiz ham ketaman." Nainki ovozi butun vujudi qaltiradi Gulshirinning. "Faqat akamga zahringizni sochmang. Meni nima desangiz deng, lekin akamni ayblamang." Narsalarini yig'ishtirishga ko'p vaqt ketmadi. Zero bolalarining kiyimlari yo'q, o'zining ikki sidra ko'ylagidan boshqa hech narsasi yo'q edi. Uni hech kim, hatto alamini bosish uchun ustma-ust aroq sip qarayotgan akasi ham to'xtatmadi. Negaki, singlisi bu xonadonda qoladigan bo'lsa, bundan battar kunlar tushishini bilardi. Hovli to'rida salobat tortib turgan, ilgari har ko'rganida bir g'ururlanadigan ikki qavatli imorat shom qorong'usida ko'ziga boyo'g'lining uyasidek xunuk ko'rinib ketdi. Bir qorindan talashib tushgan, ota-onamdan qolgan yolg'izgina yodgorim sig'masa, bu qasrni nima uchun qurdirdim? Hammasiga ko'ngilchangliging sabab, ham rahmi kelib, ham jahli chiqdi dugonasi Nigoraning. Bir yengiltak ayolning aybini yashiraman deb o'zing mana bu kunlarga tushib o'tiribsan. Akasining uyidan chiqib ketgan Gulshirin oyog'i qanday qilib dugonasi Nigoranikiga yetaklaganini o'zi ham bilmaydi.
bolalariga kechki ovqatni yedirib, ularni uxlashga tayyorlayotgan Nigora kutilmaganda eshigi taqqillaganida hayron qoldi. Odatda bu paytda hech kim ularning eshigini chertib kelmaydi. Eshikni ochdi-yu, bir hayrati o'n bo'ldi. Charchaganidanmi, yo'g'amdanmi, ko'zlari ich-ichiga botib ketgan dugonasi Gulshirin ikki bolasi bilan eshik ortida sarg'ayib turardi. Gulshirin, sen kutilmagan mehmonning tashrifi Nigorani chindan ham ajablantirdi. Kunduzi qo'y so'yib chaqirsa ham, vaqti yo'qligini bahona qilib kelmaydigan dugonasining bemahalda boz ustiga ikki bolasi bilan kelishi hayron qoldirgani rost. Hech narsa so'rama. Gulshirin devorga suyandi. Yo qaytib ketaymi? Qiziqmisan, kir. Qani, bolalar, sizlar ham kiringlar. Nigora chaqqonlik bilan dasturxon tuzadi. Ahyon-ahyonda ko'zlari bir nuqtada qotib qolgan dugonasiga zimdan ko'z tashlab qo'ydi. Bu tashrif ortida bir ko'ngilsizlik yotganini bilsa-da so'ray olmadi. Sarvar va Madina ham onasining ko'ziga mo'ltirab tikilib, bir chetda qunishibgina o'tirishibdi. Nigora ularga ovqat suzib berdi. Lekin ikkovi ham qoshiqqa qo'l tekkizishmadi. Nigora ularga bo'sh xonada joy solib berdi. Sizlar yotinglar. Ayang ham keladi hozir. Keyin dugonasining ro'parasiga o'tirdi. Qani gapir, nima bo'ldi? Gulshirin keyingi voqealarni gapirib berdi. Bu ko'rguliklar shu qadar toliqtirgan ediki, hatto ko'z yosh to'kishga ham holi yo'q edi. Kimni himoya qilmoqchi bo'lding? Tutaqda Nigora. Sen bolalaring bilan ko'rmagan azobing, eshitmagan tuhmating qolmadi. O'sha ovsining esa yallama yorim qilib yuribdi. Xushdoriga uyingni arzon garov sottirib, o'zi o'sha uyda maza qilib yashayapti. Esingdami? Ovsiningni qadam olishi boshqacha deb oldin ham aytgandim. O'shanda ham uni himoya qilganding. U shunchalik beor ekanki, xushdorining xotini janjal qilib borsa, qo'lingizdan kelganini qiling. Eringiz bilan erga tegmasimdan oldin bir-birimizni sevamiz debdi. Kamiga uyimga bostirib kirdi deb militsiyaga arz qilibdi. Bechora ayol kechirim so'rab zo'rg'a qutilibdi. Bu gaplarning Gulshiringa qizig'i yo'q edi. Qorg'on nigohlarini Nigoraga tikdi. Nigor, menga yashash uchun joy kerak. Yordam ber iltimos. Mening uyimda yashayverasan. Uning gapini kesdi Nigora. Bilasan, erim 2 yildan buyon chetelda. Kelgunicha ikki dugona birga yashayveramiz. Yo'q, bosh chayqadi Gulshirin. Meni deb senga ham gap tegishini istamayman. Og'zi bilan yuradiganlar qo'shmachini uyiga kirgizibdi deyishadi. Nigora jim qoldi. Dugonasining qaysar fe'lini yaxshi biladi. Mayli, senga yordam berishga harakat qilaman. Ukamning bir oshnasi oilaviy yotoqxonaning komendanti. Ukam iltimos qilsa yo'q demas. Rahmat senga. Siniq jilmaydi Gulshirin. Hamma yaqinlarimdan birin-ketin ayrilyapman. Sendan ham judo bo'lishni istamayman. Nigora dugonasini jimgina quchdi. Kollejni bitirib oq turmushga chiqib ketgan qaynonasining zug'umlari, ro'zg'or tashvishlaridan boshqa narsani ko'rmagan dugonasi ikki bola bilan hayot zarbalariga dosh bera olarmikan? Ko'ylak tikib topgan pullarining tagi ko'rinib qoldi. Oilaviy yotoqxonaning mo'jazgina xonasida yashayotganlarga ko'p bo'lmasa-da, kundalik ehtiyojlar uchun pul tirillab ketadi. Gulshirin imkon boricha pulni tejashga harakat qiladi. Ammo bolalarining mo'ltirab turgan ko'ziga qarab ezilib ketdi. Yolg'iz ayolning yeyman ichaman deb turgan ikki bola bilan ro'zg'or tebratishi qiyin ekan. Hech narsa olmay, bor yo'g'i kunida bir marta qozon qaynatishu, dasturxonga kerakli ulgul sotib olishgan taqdirda ham pul nari borsa bir hafta 10 kunga yetadi. Ishga kirishim kerak. Har gal karmonidagi cho'q pasayib ketayotganini ko'rganda shu fikr miyasida yilt etadi. Lekin qayerda ishlaydi? Qo'lida pasportidan bo'lak hujjati bo'lmasa, kollejdan berilgan diplomi uyda qolgan. Ishga kirgan taqdirda ham bolalarga kim qarab turadi? Uydan ketganidan buyon bolalari bog'chaga bormay qo'ygan. Mening ko'p peshonam sho'r ekan. Lekin bugunalarning aybi nima?
otasi aqalli bir marta bo'lsa ham bolalarini yo'qlamadi-ya. Uning dardi fikri o'sha Nozimaning bolasida. Allaqachon Nozimani topib uyga olib kelgandir.